Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 3 xonali kvartiramiz sotiladi. Кирпичный дом ni 3 etajında turgan yeri dom zo'r. Lokatsiyasini aytadigan bo'lsak, Urdu Daritala yaqin yerda joylashgan. Esa bismillah deb boshimiz обзор imizni. Uyimiz remontdan chiqib turibdi. Kirgandan shunday bir ulug' koridorga kiramiz yana. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yonimizda bir ulug' спальня si bor. Bu спальня mizda ham отопление bor. Uyimizni eshiklari ham bir xil sifatli MDF eshiklardan turibdi. Дальше ketamiz. Bu yerimizda tualet. Ko'rib tursa, tualet ham отдельный, vannasi ham отдельный. Yana vannasida ham hamma narsa bor, yana отопление bor. Bu yerimizda bir ulug' спальня si bor yana. Bu спальня mizda ham отопление bor. Bu yonimizda bir ulug' zali bor. Bu zalida ham отопление bor, oynasi balkonga qaragan. Потолок larimiz ham натяжной. Кирпичный дом. Domimiz. Место si dim zo'r. Bu yerimizda bir ulug' кухня si bor yana. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Dim zo'r. Bu yerimizda balkon 6 metrlik. Oynalarimiz yana aqua. Так, uyimizda gap yo'q. Pulni keladigan bo'lsak 480 million deb turibmiz, kelishadi. Kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qo'yamiz, kelib ko'rsatamiz. Siz shu an qarab telefon esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.